Ey odamlar, odamlar, sal Xudodan qo'rqinglar. Hozir mana shogird ustoz mana bitta mana bunaqa voqea bo'libdi dedi. Keldim. Bitta janoza ko'rayotgandik. Bitta janoza bor edi. Keyin mana buni qaranglar. Odamlar mixga nina o'ralgan. Mana piyozga balo bor ekan, bir ro'zg'or tugab qolgan. Mana bunaqa qilib miyalariga nima qilib, sim qoqib mana shu ayol kishi o'lishi kerak bo'lgan, o'qitib qiz. Rasmlariga bir baloli yozdirib, mana yana o'g'ilcholar. Mana ninalar ko'ryapsizlar. Bu atay qilganim yo'q. Men atay qo'yib boshqa qilganim yo'q. Mana shu yerda mana shunaqa holatda shogirdim aytib qoldi, mana shunaqa bo'lib turib. Buni rasmdagi o'qitib qalampirlamay, mana bunaqa qaranglar iplarni. Sal Xudodan qo'rqinglar. Baraka topinglar. Balkim shu odam ham ko'rayotgandir, o'qitgan odam ham.